Haqiqatan bu odamni butun Fayzobod taniyapti, hozir ko'ryapti. Akam u qurt o'ynagani ketdi. Bir minutga borsangiz, o'sha gap 100 000 beraman. Agar siz bilan yesangiz, 50 000. Yeb yuborsam 100 000. Qurtlarimiz kelgan, bemalol kelib, sizlar ham o'zlaringiz sinab ko'rsalar ham bo'ladi. Aka, boshladik. Bir, ikki, uch, ketdi. Aka, 12 ta bo'layotganmi yo 11 ta bo'layotganmi? Tag'itmen, bos. Qoraqalpoqqacha borasizmi? Ye. Ozib ketsangiz kerak, aka. Ozgina O'zi qoldi. yeb qo'yishingiz mumkin. Bemalol yevorsiz bo'ladi. Mana qurt tugayapti. Yarmi, yarmi qoldi. Sekin, sekin. Ko'tarish mumkin emas. Yarmi o'tdi, aka. Harakat qilsangiz, yutib olasiz. Bahrom suvingdan Mana bitsin shu mana. qurtni yeb, to'g'ri yo'lga chiqib ketiraveradi. 14 ta bo'layapti. Молодец. Aka, omadingizni bersin. Yaxshi borib keling. Bizni ham borib ziyorat qilganingizda duo qilib qo'yasiz. Safarlaringizga xatar bo'lsin. Kutishingiz yozilib qolyapti, ana shu oxirini ham tekizlab Bo'l, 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 bo'l. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Молодец. Gap yo'q. Bo'ldi, akam yutdi. Endi qarang. Hozir o'chiraman, keyin sizga. Ne pauz. Farg'ona markaziy darvozasidan 22-may kuni yo'lga chiqaman. Sardorbek obunachilari, meni obunachilarim xotirjam kuzataverasizlar. Xavotir olmanglar, hamma yo'q joyida. Masha akani 12 ta viloyatga borib kelgungacha kuzatganlarga yaxshi sovg'a berasizmi? Ha, xudo xohlasa. Chiroyli sovg'a beradi. Sardorbek bilan birgalikda Fayzobod xalqiga kim bo'lsa ham bitta o'yin qilamiz, omadimiz berib tursa, sovg'ani beramiz. Mana shu yerda topshiriladi, Fayzobod центр i. Fayzobod центр da topshiradi. Aka, safarlaringiz bexatar bo'lsa, qachon chiqib ketyapsiz? 22-may kuni ertaman soat 6da. 6da Farg'ona darvozasi. Omad sizni bersin, sizni kuzatib turamiz. Sog' bo'ling, safarlaringiz bexatar bo'lsin. Sizlarga rahmat. Sog' bo'lasizlar. Oxirgi.